keyin yana bitta savolim, ular salafilarni e'tiqodi bo'yicha, o'sha kitoblar bo'yicha bitta video ko'rgandim. Ularni e'tiqodini botirligini bitta domla aytib bergan edilar, arab adashmasam. Domla shunda Alloh taologa nomunosib sifatlarni berishganda, Alloh taolo arsh ustida o'tiradi. Alloh taolo astag'firulloh arshga ikkita qadamini qo'yadi, ikkita qadamini egasi deyilgan. Ya'ni salafilarni o'ziga e'tibor beradigan bo'lsa, biron bir fikr bildirsa, bildirilsa ularga shu fikrga raddiya, shu fikrga raddiya berish uchun daliling bormi deyishadi, dalil so'rashadi, qat'iy dalil so'rashadi. O'zlarini bu borada shunaqa buzuq e'tiqodlariga qanaqa dalillar bor demoqchi edim. Qayoqdan olishgan aynan bu narsani? Xo'p, bu mavzu kalom ilmiga tegishli mavzu va rivoyatlarning zohiriga ko'ra shunga o'xshagan ma'nolarni tasdiqlagan odamlar bo'lgan tarixda. Ya'ni bu masalalar to'g'risida musulmonlarning bir jamoalari mujassimaga aylanib ketgan. Bir jamoalari mu'tazilaga aylanib ketgan. Ikkala jamoaning o'rtasida ahli sunna val jamoa o'zining maslagini, manhajini qo'ygan. Mujassimalar nima degan? Hadis shariflarda qadamay rob, qadamay rob kalimasini matnda kelgan hadis deb keltirilgan rivoyatdan olib Alloh taoloning ikki qadami jahannamni Alloh taolo qadami bilan bosadi degan rivoyat bor. Arshga qadamini qo'yadi degan rivoyat bor. Mana shu rivoyatlarni keltirib, ha, o'sha qo'yadi, hattoki arsh g'ichirlaydi degan matnlardan olib buni zohiriga ko'ra ochiq-oydin ma'no deb talqin qilishgan. Lekin ularning talqinini boshqa oyatlarga zid kelib qolishligini e'tiborga olmagan ular. Kelgan rivoyatni shundoq olib, shuni shundoq tushunamiz deb jismga o'tib ketib qolgan. Shuning uchun ularni mujassima deyilgan. Ulamolar mujassimalarning mushrik ekanligida ittifoq qilishadi. Mujassima musulmon emas. Ya'ni asl mujassimalar Allohga nisbatan jism isbot qiladiganlar musulmon emas. Nimaga? Chunki Alloh subhanahu va taolo jism bo'lsa, boshqa muhkam bo'lgan, boshqa ma'nosi bo'lmasdan keskin aniq bitta ma'nosi bor oyatlarga zid bu tafsir. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Laysa kamitlihi shay va huwa as-sami'ul basir" dedi. Alloh taolo hech bitta narsaga o'xshamaydi. Tamsil yo'q. Biz ko'zimiz ko'rib turgan yoki tasavvur qilgan barcha narsa jism, moddadan iborat. Moddaga o'xshamaydi Alloh taolo. Bu oyat yuqoridagi oyatni shunga ko'ra tafsir qilishlikni taqozo qiladi. Demak, Allohga nisbatan jism bermaymiz. Uni nima deymiz desa, Mu'tazilalar aytganki, buni ta'vil qilamiz deyishgan. Allohning qadami degan, Rahmonning qadami degan oyatlar, hadislarni hammasini ta'vil qilamiz. Deb ta'vil qilishgan va buning natijasida Alloh o'zi isbot qilgan sifatlarni yo'qqa chiqarishgan. Ta'til bobi bu. Ta'til bor sifatlarni yo'qqa chiqargan. Qur'onda sabit turibdi Alloh taolo biyaday dedi, ikki qo'lim dedi. Buni inkor qilib turibdi. Nimaga? Mujassimalikdan qochish uchun. Narigi tomonda mujassimalar Allohning qo'li bor, o'ziga xos qo'l bor, a'zo bor dedi-da. Bular aytdiki, yo'q, qo'l desak jism bo'lib qoladi, jism Allohga loyiq emas. Shuning uchun qo'lni qayerda kelsa ta'vil qilamiz dedi. Bu tomon jism isbot qilib Allohni muhtoj qilib qo'ydi. Na'udhu billah. Ikkinchi tomon jismni inkor qilaman deb Alloh isbot qilgan sifatlarni inkor qilib qo'ydi. O'rtada ahli sunna chiqdi, Maturidiy, Ash'ariylar. Ular aytdiki, Alloh subhanahu va taolo o'zi isbot qilgan oyatlarni, sifatlarni isbot qilamiz, lekin ularning ma'nosini Allohni o'ziga topshiramiz deyildi. Allohning zotida qoyim sifatlar bular. Masalan, kalom ilmi, o'shaning uchun kalom ilmi deyiladi. Alloh taolo Musa alayhi salomga "Okallama Allohu Musa taklima" dedi oyatda. Musoga haqiqatda gapirdi. Masalan, arab tilida shunaqa qoida bor. Fe'l o'zini foili bilan va maf'uli bilan kelgandan keyin fe'lning vaznida fe'lning aynan shu fe'lning vaznida masdar ishlatilsa, kalima haqiqatni ifoda qiladi. Haqiqat majoz haqida qoida bu. Masalan, va kallamalloh desa, kallama kalimasini ta'vil qilsa bo'lardi. Alloh taolo Musoga gapirdi
degen gapni ta'vil qilsa bo'lardi. Lekin takliman kalimasi ta'kid bu. Aynan Alloh taolo kalom sifati bilan gapirdi. Musoga gapirdi. Kalimulloh Musoning bir sifatlari ya'ni. Buni isbot qilib aytamizki biz Maturidiy Ash'ari olarak Alloh taolo yaday dedimi? Ikkita qo'lim dedimi? Ikkita qo'l deymiz, tamam. Lekin qanday degan gapga o'tmaymiz. Qanday, qayerda, qanaqa jumlalar Allohdan marfu, Allohga nisbatan ishlatilmaydi. Ateistlar savol berardi menga masalan. Ko'pchilik ko'rgan buni. Ateist aytardiki, Alloh hamma narsani yaratganmi? Ha, Allohni kim yaratgan? Allohni kim yaratgan degan jumlasi Allohga berilmaydi. Chunki yaralgan zot emas-ki. Yaralish Allohga munosib emas. Xuddi shun singari qanday, qanaqa, qayerda degan kalimalar Allohning zotiga loyiq savollar emas. Nima deymiz? Qanday, qanaqa, qayerda degan ma'nolarni Allohni o'ziga topshiramiz. Nimani iroda qilgan, uni surishtirishga majbur emasmiz. Ya'ni mas'ul emasmiz, ma'mur ham emasmiz. Alloh buyurmadi bizga. Biyaday degan kalimaning ma'nosini top degani yo'q. Balki buni mutashobih dedi. Mutashobih oyatlarga kim qattiq kirishib ketsa, yo'ldan adashadi dedi. Xo'p, lekin qadamay rob kalimasi, qadamay rob yoki qadamay ar-rohman kalimalari bilan boshlangan rivoyatlarni ulamolar zaif degan. Aqida masalalarida bu zaif rivoyatlardan foydalanish joiz emas. Lekin qadamayhi bor, hi zamiri bilan bor. Ya'ni yana bir boshqa hadis bor. Xalaqallohu Adama ala suratihi bor. Alloh taolo odamni suratida yaratdi. Surati i o'shatda olmosh o'zi. O'zbek tilida olmosh surati i nimaga o'tadi? Allohni suratida yaratdi degan jumla ham kelishi mumkin jumlaga qaraganda. Allohda surat yo'qki. Odamni suratda yaratdi deish ham mumkin. Olmosh odamga ham boradi, Allohga ham boradi. To'g'risi qaytadi desa odamga boradi o'zi. Ana shu rivoyatni qadamay ar-rohmanda biroz men chalkashtiribman rivoyatni, uzr so'rayman. Mana bir rivoyatni aytmoqchi edim. Ya'ni xalaqallohu Adama ala surati rohman. Aynan rohmanga borishligi uchun rohman siyg'asida ham rivoyat kelgan. Bu rivoyat zaif. Zaif rivoyat aqidada olinmaydi. Sanatda majhul odamlar bor, munkar odamlar bor. Qadamayhi surati hi zamir bilan, ya'ni suratida i olmoshi bilan kelgan rivoyat sahih rivoyat. Bu sahih rivoyatning to'g'ri ma'nosi shu. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ketib tursalar, bir odam o'zining cho'risini uryapti o'di. Yuziga uryapti o'di. Vajihdan saqlan dedilar, yuzga urma dedilar. Chunki dedilar, Alloh odamni shuni suratida yaratdi dedilar, cho'rini ko'rsatib. Haligi qulni ko'rsatib, Alloh taolo odamni shuni suratida yaratdi. Sen buni uryapsan, xuddi otangni ham shu mana shu yuz bilan yaratgan dedi. O'shaning uchun yuzdan saqlanish kerak, yuzga urmaslik kerak degan hadisni davomida gap bu. Ular mana shu dalillarni ma'no aytishlikda yo mujassamalikka ketib qolgan ahli bid'atlar dalil deganda nimani tushunadi? Uni ham bir taftish qilish kerak. Yoki mu'tazilalikka tushib ketib qolgan. Ular ham dalil deganda aynan shu oyatlardan, shu hadislardan foydalangan. Ma'no aytar ekan usulda chalkashishgan. Men hayotimda shuni shohidi bo'ldim. Ahli bid'atlarni hazrati Ibn Umar radhiyallohu anhumoni ta'kidlashlaricha xavorij jamoalarining ongi past bo'ladi, ongi. Nima haqida gap ketayotganligini tushunmaydi. O'shaning uchun sizga nima qiladi? E'tiroz bildiraveradi. Voy, mavzuni asli nimadan iboratligini sen tushun desangiz, yo'q deydi.
yangi mavzuga o'tib ketaveradi. O'sha bugungi kunda ham shunaqa bo'lyapti. Savol hozir mana Ibrohim Muvaqqit yozyapti. Nima deyapti? To'xtab turing, keyin savolga keyin savol berasiz dedingiz-ku, nimaga o'chirib qo'ydingiz ovozimni deyapti. Suhbatda ma'lumki Ibrohim Muvaqqit gapni tushunadigan saviyadagi bola emas. Tushunish maqsadi ham yo'q uni. Va shuncha musulmon birodarlarimizni vaqtini olyapti. Undan dars olarlik darajada suhbatlashib bo'ldik. Odamlar ibrat oldi. Bunga o'xshagan bolalardan ehtiyot bo'lishlik hikmatini oldi insonlar, musulmonlar. Yetadi, yana bunga qaytadan so'z bersangiz, yana qaytadan kelaveradi. Shuning uchun o'sha bugungi kundagi salafiy tushunchadagi odamlar dalil deganda o'sha siz biz aytayotgan oyatni aytadi. Ma'no aytayotganda o'zining ongiga yarasha ma'no aytadi. Allohga arshda o'tiribdi deydi. Va o'shani haqiqiy ma'noda biz tushungan ma'noda o'tiribdi deb o'ylaydi. Zayd 35 ming degan bir bola kirgan edi, esinglarda bo'lsa. O'sha bilan bahs qilganimizda mana Imom Tabariydan men o'qiyapman dalillarni dedi. To'xta, to'xta, dalillarni o'qiyverasan. Lekin ma'no aytayotganda nimani tushunyapsan? Shuni kelishib olaylik oldim. Xo'p, nima dedi u? Nimani tushunishimiz kerak dedi. Men aytdimki, istava kalimasini Allohga nisbat berarkanmiz. Val kayf anhu majhul deyapti u. Mana shu majhul, noma'lum degan gapni. Shu istavoni nimasi noma'lum? İstavanı nimesi malum? İstava malum degendi. Nimesi malum desem, manası malum dedi. Sen uşa malum istavada sen bilen ben çüngen malum mananı Allah'a nisbat biremezsin. Ha deyipti. Aynı mücessimelik şu. Çünkü biz çüngen mana, Allah uzige nisbat birgen mana. Aynen biz çüngen mana aynen Allah subhanahu wa ta'ala'ya nisbet birilse demek tasavvur payda oladı Allah hakkıda. Biz Allah'ını bilemiz kanakaligini degen bu kaladı. Bu mücessimelik. Al-istiva malum degeni ne mi degeni? Al-istiva Al-istiva malum degeni Kur'an'da kegeni malum. Hamma biledi istiva barligini. Menem bilemen, sizden bilesiz. Hamma biledi onu. Dalil degende ana istiva Alal arş dedi, arşta oturup dedi, gen mananı kulasayın çıkartış ki hakkı yok hiç kimse. Mene meytemen istiva malum dedi. Fakat, keyf anhu mechul deyim. Kandey degen savalını Allah Ta'ala'ya nisbet vermeyemiz deyimiz. İstivanı Kur'an'da keygeni malum deyimiz. Ve istivanı Araplarda nazul bugen peytede kanakaligin ve irade kılingelligini sürüştürmezlik hammege malum edi. Çünkü aynen istivagı urgu yugu dedi. Har bitta istiva kalimasining oqibatida aksar joylarda davom edi. Yudabbirul amr kelgan. Oyatdan ko'zlangan maqsad Alloh taolo o'sha istiva degani bir ishni tadbir qilganligini, uni egasi ekanligini ifoda qiladi istiva ma'nosi. O'sha dalil xolos. Demak, dalil deganda har bitta odam Qur'ondan oyat o'qisa, Qur'ondan oyat o'qisa dalil bo'lib qolavermaydi. Dalilga ma'no aytishning usullari bor. O'sha usullar mavjud qoidalarga bo'ysunmaguncha odam Ibrohim Muvaqqitga o'xshab qoladi. Nima deganini bilmaydi. Va unga xato qilyapsan desa, o'zingchi deb davom etaveradi. Bu xatar bu. O'zingchi degan narsa musulmon odamni qilayotgan xatosini oqlamaydi. Buni hamma tushundi menimcha. Bu ham bitta dars bo'ldi bizga. Mayli endi Ibrohimga ham so'z berganimizning hikmati bo'ldi. Sizlardan uzr so'rayman vaqtingizni olganim uchun. Lekin mana shu noto'g'ri narsa. Xato ochiq oydin bo'lgandan keyin unga tavba qilish kerak. Xatoga uzr so'rash kerak. Boshqa odamning o'sha xatoni isbotlagan odamning o'zingchi degan bahona bilan san ham xato qilgansan-ku degan bahona bilan inson xatoda davom etishligi noto'g'ri. Salafiy tushunchalar o'sha Alloh taolo arshda o'tiribdi, oyog'ini osil turib o'tiribdi deganlar bor. Hozir sizga aytganlar unaqa demas, balki lekin bunday deganlar tarixda bor. Va Allohga jism isbot qilgan, Allohga tashbih, bir narsani tashbih qilganlarning barchasi oyatni yoki dalillarni to'g'ri tushunmagan odamlar, usuldan uzoq bo'lgan odamlar
hisoblanadi. Ularning dalili qaysi degan gap biroz nisbiyroq, kengroq masala bundan ko'ra kengroq. Ularning dalili yo'q. Dalil hammamizga bitta. Biz ham istavo deymiz, ular ham istavo deydi, Mu'tazila ham istavo deydi. Biz aytamizki, istavo Qur'onda turibdi. Qandayligini Alloh biladi deymiz. Mujassimalar istavo haqiqiy ma'noda Alloh taolo arshining tepasida o'tiribdi deydi. Mu'tazilalar istavoni ma'nosi mana bunday deb ta'vil qiladi. Qayerda bunaqa ma'no kelsa, ta'vil qilamiz, ta'vil anaqa deydi. Allohga bu sifatni bermaymiz. Alol oqibatda Alloh taolaning barcha sifatlarini ta'vil qilib inkor qiboradi. O'rtada Maturidiy ash'arilar ahli sunnaning fahmini bizga o'rgatadi. Ahli sunna o'sha yuqoridagi salafdan kelayotgan mavzularni bizga rivoyat qilgan, o'sha bo'yicha davom etamiz. Chunki Ibn Ma'indan adashmasam rivoyat bor, Amir ruha kama ja'at. Sufyon as-Sauriydan ham rivoyat, Amir ruha kama ja'at. Amir ruha kama ja'at degani qanday kelgan bo'lsa shunday o'tib keting degan. Biyaday degan kalimani o'qiysiz, ma'no aytishda biz tushungan ma'noni Allohga nisbat bermaysiz. Biyaday deb o'qiysiz, Allohning ikki qo'li, Alloh taoloning ikkita qo'li deb Qur'onda o'qib ketaverasiz, Yadulloh deb o'qib ketaverasiz. Ma'no aytayotganda aynan biz tushungan ma'no mana shu Allohga nisbat beriladi demaymiz. Demak, dalilda emas gap. Muammo dalil keltirishda emas. Muammo dalilni qanday tushunishlikda. Kimning usuli bor, kimning qoidasi bor, u to'g'ri aytadi. Salafga suyanib. Kimning usuli yo'q, u yo mujassima bo'ladi yoki mutazilaga o'tib. Ketadi, birodarlar.